Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Joriy yilning 19-sentyabr kuni O'zbekiston milliy terma jamoasi navbatdagi o'quv mashg'ulot yig'inlarini boshlaydi. Yig'inning dastlabki kuni Toshkentda o'tadi. Keyin esa jamoamiz Kamerun va Kosta-Rika terma jamoalari bilan o'rtoqlik uchrashuvlarida ishtirok etish uchun Janubiy Koreyaga yo'l oladi. Milliy terma jamoamiz bosh murabbiyi Srechko Katanes mazkur yig'inlarga jalb etilgan futbolchilarning kengaytirilgan ro'yxatini e'lon qildi. Ma'lumot uchun, terma jamoamiz yetakchilaridan biri Jaloliddin Masharipov hozirda jarohatdan tiklanish davrini o'tkazmoqda. Al-Nasr klubining murojaatiga asosan futbolchimiz ushbu yig'inni o'tkazib yuboradigan bo'ldi. Demak, terma jamoa yig'iniga jalb etilgan futbolchilar quyidagilar: darvozabonlar Abduvohid Ne'matov, Nasaf; Botirali Ergashev, AGMK; O'tkir Yusupov, Navbahor; himoyachilar Rustam Ashurmatov, Navbahor; Farrux Sayfiyev, Paxtakor; Husniddin Aliqulov, Nasaf; Hojakbar Alijonov, Paxtakor; Ibrohim Xalil Yo'ldoshev, Nijniy Novgorod, Rossiya; Umarbek Eshmurodov, Nasaf; Abdulla Abdullayev, AGMK; Sherzod Nasrullayev, Nasaf; Islomjon Qobilov, Lokomotiv. Yarim himoyachilar Odiljon Hamrobekov, Paxtakor; Akmal Mazgavoy, Nasaf; Otabek Shukurov; Fotih Qoragimruk, Turkiya; Azizbek Turg'unboyev, Paxtakor; Oston O'runov, Ural, Rossiya; Oybek Bozorov, Nasaf; Shahboz Umarov, Ordabasi, Qozog'iston; Sardor Sobirxo'jayev, Paxtakor; Hojimat Erkinov, Paxtakor. Hujumchilar Eldor Shomurodov, Roma, Italiya; Igor Sergeyev, Tobol, Qozog'iston.